Aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bir daqiqa saqlang chetga. Ushlang, ushlang, ushlang. Mikrofon. Oyog'ingizni o'lchami nechi? Размер ingiz nechi? Размер ingiz nechi? Oyog'im 42. Sovg'amiz bor sizga. Ha. Ushlang. Buni bering. Buni bering. Mikrofonni qo'yamiz. Ko'ringan ichiga bor ekanmi? Oyoq kiyim bor ekanmi? Oo, zo'r ekan ha. Bu sizga sovg'a. Ha, rahmat. Xursandmisiz? Xursandman. Bu hali hammasi emas. Agar Patinkachi va Standart O'zbekiston profiliga Instagramdan obuna bo'lganingizda yana bitta oyoq kiyim qo'shib berasizlik. Man obuna unda. Obuna bo'lgansiz. Ko'ramiz uni. Instagraming ana buda kvadrat. Ha, ana o'sha. Ana buda. Ha? Bering, ko'ramiz. Ko'raman. Eh, obuna bo'lmagan ekansiz-ku. E. Ana bir bosib qo'yish kerak edi. Lekin videolarni ko'rgansiz, shunaqami? Ha, Ana bosib ko'rganman. qo'yamiz. Ha. Xursandmisiz? Ha, xursandman. U Yaxshi kunlar akasiz. saqlaydi.